Ertasini o'ylagan mamlakat yoshlarni e'tiborsiz qoldirmaydi. Yoshlarning bandligini ta'minlash, ularni gaz hunarga yo'naltirish borasida muntazam bo'sh ish o'rinlari tashkil etib kelinmoqda. Viloyat hamda tuman kengashi mas'ullari, tuman bandlik markazi, mahalla faollari hamda deputatlar hamkorligida Nishon tumanida bo'sh ish o'rinlar yarmarkasi o'tkazildi. Bugun O'zbekistonda yaratilgan barcha shart-sharoitlar, yaratilayotgan rivojlanishlar barchasi xalq va yoshlar manfaatiga qaratilgan. Bugun mana shu imkoniyatlardan, yaratilayotgan shart-sharoitlardan foydalanish faqat o'zimizning yoshlarning qo'lida hisoblanadi. Yoshlarimiz o'z savollariga javob olishmoqda. Mana shunday mehnat yarmarkalari Yoshlar agentligi va mehnat munosabatlari aholi bandligi va mehnat munosabatlari vazirligi hamkorligida oyining har bir oy sanalarda o'tkazilib kelinmoqda. Tumanda o'tkazilgan mehnat yarmarkasida 40 dan ortiq tashkilot va muassasalar o'zlarining 148 ta bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etishdi. Yaratilayotgan shart-sharoitlardan berilayotgan savollarning har biriga alohida berilayotgan javoblardan yoshlar xursand va bunday yoshlarga bo'lgan e'tibor shaxsan yoshlar vakili sifatida meni ham xursand qilib qolmoqda. Yarmarkaga tashrif buyurganlarning asosiy qismini kasb-hunar kolleji va oliy o'quv yurtlarining bitiruvchilari tashkil etadi. Bular orasida tibbiyot kolleji bitiruvchisi Yo'ldoshova Nazira ham ishtirok etdi. O'z soham bo'yicha men Dehqonobod kollejini bitirganman, hamshiralik yo'nalishi bo'yicha ishga murojaat qilganligim tufayli hozir ishga yo'llanma oldim. Qabul bo'lganligi tufayli men yoshlar kadrosiga bordim va murojaat qildim. So'ng hozir ish bo'sh o'rinlar bor ekan, keyin shu tufayli ishga joylashdim. Lekin undan oldin murojaat qilganim yo'q edim. Birinchi marta murojaat qilyapman. Farzandlar tarbiyasi va yurish-turishidan ogoh bo'lmasak, ilmu hunarga o'rgatmasak, ko'zi mehnatda qotmasa, ularni zararli ta'sirlardan himoya qilish qiyin bo'ladi, deya ta'kidlaydi prezidentimiz. Maqsad yoshlarni talab va istaklarini inobatga olgan holda mehnat bozorlaridagi bo'sh ish o'rinlari haqida ma'lumot berilib, korxona va tashkilotlarning vakillari bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotni yo'lga qo'yish hamda ularning bandligini ta'minlashdan iborat.